Хавасови бошлаши билан уйларни иситишда турли мосламалардан фойдаланилади. Уларнинг баъзилари сос, баъзилари эса носос бўлиши ҳам мумкин. Уйларни иситишда носос мосламалардан фойдаланиш ёки бироз бўлса-да хушёрликни йўқотиш кўнгилсиз ҳодисаларга сабаб бўлиши ҳеч гап эмас. Bugun 11-noyabr kuni tongi soat 7:00 Toshkent viloyatining Quyichirchiq tumanidagi xonadonlardan birida gaz portladi. Afsuski, halok bo'lganlar bor. Ushbu vaziyatga asosiy sabablardan bittasi ko'rilmoqda hozir. Aynan o'sha uyga, xonadonga quvurlarning, gaz quvurlarining nosozligi sababli, demak, tabiiy gaz, ya'ni yonuvchi gaz sizib kirgan. Chaqnash natijasida uyning shift qismi qisman bino devorlarini qulashi vujudga keldi. Mana shu bino devorlarining qulashi natijasida ushbu xonadondagi bir nafar inson vayronlar ostida qolib halok bo'ldi. Bir nafar inson esa, demak, kuchli kuyish natijasida, ya'ni chaqnash oqibatida o'sha kuyish natijasida halok bo'ldi. Halok bo'lgan insonlar uyning bekasi 1954-yilda tug'ilgan ayol kishi, 1983-yilda tug'ilgan o'g'li vafot etdi. Kelini va 3 nafar nevaralari turli darajada tan jarohatlarini olib, hozir Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markaziga joylashtirildi. Ushbu favqulodda vaziyatni keltirib chiqaruvchi sabablari hozirgi kunda huquqni muhofaza qilish organlari tomonidan o'rganilmoqda.